senga undan battar yomon hayot berib qo'yishimku. Mana yomon hayot nima bo'ladi. Million jamoasida rais majlisi qilishibdi. Bizar narsa. Biz qilib bo'lganmiz-ku, yengil emas, u yengillik qilsin. Ko'cha tilida shestyorka deydi unaqa odamlar. 500 yil namoz o'qimaysizmi? Jannatga kira olmaysiz. O'zidan ko'ta aqlli blogerlar chiqib olgan. Bir kun men nimadir video qo'ysam, endi ketdi san do'zaxiysan, u bu yozibishadi bitta bola. Bitta profilga kirsam, anu buni payg'ambarim sollallohu alayhi vasallam aytib ketganlar. Gayini hazil qilib chiqsangiz, yo'lda to'xtatib provizor yozib yuborursa. Milisani hazil qilib chiqsangiz, go'diga chaqirtirib, seni una hazil qilsan desa, nimani hazil qilish kerak? O'zimizda chiqyapti, yo'q, zavod o'zimizaniki, lekin pistani xomashyoni biz chet eldan sotib olamizmi? Yo'q, narx oshmay nima qilish kerak? Oshadi yo'q, 100% oshadi, okey? Erkak kishining jannatini kaliti kimning qo'lida bo'ladi? Bizga gapirayotgan hazillar o'sha paytda ham bor edi. Mana shundan oldin jonligini olmagan xudoni birasi so'radi. Yoshligimizda zivachga chaynashga havas qilganmiz-da. Nafirga aytmay, qoracha-qoracha bergin, savolingni qoracha-qoracha. Qanaqa siz ikkita xotinni unaqa rozi qilasiz? Ikkinchi xotin undan boshqa narsalarni so'rab tursa. Radar kelur, uyimga kelur, radarlar bilan yaqin oshna bo'lib ketdik. Biz choyxonalar qilib turamiz radar bilan. O'sha narsa yomon ta'sir qilgan menga. Juda qattiq ta'sir qilgan. O'zi hammadan qarz bo'lsa ham siz tug'ilganingizda o'g'il ko'rdim deb qo'y so'yib osh bergan inson bo'ladi. Yuqori qon bosimi va qandli diabet hayotimizga o'z ta'sirini o'tkazadi. Ularga duchor bo'lgan insonlarga bu muddatsiz hukmdir. Ular bo'g'imlarga ta'sir qiladi, ko'z xiralashish va holsizlikka olib keladi. Bu esa hayotimiz sifatiga putur yetkazishi mumkin. Shunday kasalliklar bilan kurashayotgan ko'plab odamlarga Avicenna Lab kompaniyasidan 100% tabiiy Lactavita mahsulotini tavsiya qilamiz. Lactavita mahsuloti qandli diabet va yuqori qon bosimini yaxshilaydi. Tabiiy Lactavita mahsuloti oshqozon osti bezi faoliyatini yaxshilaydi. Hoziroq 71 kodi bilan 207-85-89 raqamiga murojaat qilib, mutaxassislarimizdan bepul maslahat olgan holda Lactavita mahsulotiga buyurtma bering. Uyingizgacha yetkazib berish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum, yana bir marta hammalarga kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Xudo xolasi yangi yil oldim biz hammalarga yaxshi kayfiyat ulashishligi uchun e'tibor berayotgan bo'lsangiz, asosan kulgi sohasi vakillarini, ya'ni so'z ustalarini taklif qilyapmiz. Va albatta bugungi mehmonimiz ham dizayn jamoasini eng ilg'or, eng ko'p ijod qiladigan ijodkorlardan Sa'dulla Fatullayev. Albatta biz suratga olayotgan manzaramiz o'zgarmagan. O'sha manzil haydalmaganmiz. Hali kommentariyada yozasizlar. Toshkent restorani hammalarga taklif qilamiz. Yangi yil oqshomiylarini ham o'tkazsanglar bo'ladi. Sherzod degan yigitimiz, Dilmurod degan yigitlarimiz sizlarni kutib olishadi. Chunki ularni xizmatlariga tan berganmiz. Mana bu divanlari ham bor. Xudo xolisa bemalol divanlarda ham joylashishi mumkin. Yana bir marta aytaman, men boshqa san'atkorlarga va boshlovchilarga o'xshagan holatda reklama qilayotganim yo'q. Men to'g'risini aytaman, faqat sizlarga tavsiya beraman, takliflar. Chunki mana bunday to'ylarni ham o'tkazishlar mumkin. Xudo xolasa, endi uylanmoqchi bo'lganlarimiz uchun tavsiya, mana bunday shohona kelin-kuyovlarimiz uchun maxsus joylar ham yo'q emas. Albatta, ana shu joylardan foydalanishlar mumkin. Demak, hammalaringizni yana bir marta Toshkent restoraniga taklif qilamiz. Eng zo'r taomlar, eng zo'r banketlar, eng zo'r to'ylar faqat mana shu manzilda bo'ladi. Bu manzil yana bitta yaxshi tarafini aytaman. Yorug'ligi mana ko'cha tomon shunda ko'rinib turadi. Mehmonlik kelayotgan bo'lsa chiqib kutib olishlar mumkin. Yop-yorug' to'yxona. Haligi shou biznesda oldin bir darakchi degan gapi bor. Qanaqa mashina yurar ekan deyshardi. Mana shunaqa mashina yuradi bu bola. Assalomu alaykum. Tarjimasi. Ana mikrofonim oladi sizni bemalol. Yangi tabriklaringiz ham aytib qo'ysiz bo'ladi. Hammani kelayotgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Hammaga assalomu alaykum. Men bilan bor. Sog'lik, salomatlik va bayramni qizig'i yo'q. Eng g'alamisi sog' salomat bo'lsanglar bo'ldi. Asosiysi konsert boshlangandan keyin bu efirni tomosha qilasizlar. Men bir narsani aytaman. Mana vot-vot konsert boshlanadi, lekin bu yigit hurmati uchun, kanalimizga, menga bo'lgan hurmati uchun katta rahmat. Juda ham vaqt qiziq bo'ldi, ko'p gaplashamiz. Ichkarida asosiy gaplar bo'ladi. Ko'rishdan o'tamiz. Qanaqasiz? Sizdan olamizmi?
İlahi amin. Allah'ım şermende kıyan yüzümüz yara kıyan kıyan sohbetimiz neticesinde fızlı kıyan hemmege makbul buladigen ve dualarge dahillar buladigen sohbet bulsun. Allahu Ekber. Assalomu alaykum chotki TV kanalini kuzatuvchilari. Assalomu alaykum bizani erinmasdan kuzatib va albatta munosabatingizni qoldirayotganlar. Bugun biz yana suhbatdosh tanladik chotki TV kanaliga. O'zlarining vaqtlarini ajratganlari uchun avvaldan minnatdorchilik bildiramiz bu jamoaga va jamoa a'zolariga va albatta alohida bugungi mehmonimiz Sa'dulla Fathullayevga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz xonadonlar, tinchmi xonadonlar? Alhamdulillah. Albatta biz suratga olayotgan manzil bu oilaviy restoran Bashkent restorani. Sa'dulla, bizni o'zingizni muxlislar bilan alohida ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, qadrli chotki TV kanalini doimiy kuzatuvchilari, obunachilari, podpishchiklari, qizlarimiz aytganda followerlar deb qo'yishadi. Shunaqa xullas hamma-hammalarga avvalo yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik. Barcha dizayn jamoasini, shaxsan o'zimni, jamoamiz yigitlarini, qizlarini, hamma muxlislarimizga ham xuddi shunaqa yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilayman. Kuzatib borayotganingiz uchun hammalarga rahmat. Chotki TV'ga podpiska qilinglar, qo'ng'iroqcha, o'sha nima bo'lsa bosib qo'yinglar hammasini. Rahmat. Sa'dulla Fathullayev va boshqa jamoa a'zolari ertalab soat 5-6 gacha ishlab, keyin 7-8 dan yana ishni davom ettirishadi. Shuning uchun hali uyqular ochilmagan, shuning uchun men biroz sergaklikka chorlayman va ogohlantirib qo'yaman odatdagidek. Sa'dulla, bugun siz bilan bo'ladigan suhbat odatdagidek, bu ichki nizomimiz. Hech bir savolga berilgan javob yoki savol kesib tashlanmaydi. Agar mana shu holat maqul bo'lsa, menga mana shu holat maqul deb berasiz. Bo'ldi, menga bunaqasi yo'q. Ma'qulmi? Xo'p. Men juda ko'p o'yladim savollarni tuzishda, kuzatuv davomida bir haftadan beri. Sa'dulla Fathullayev qaysi savolga javob bera olmaydi? Bilmadim, deyarli hammasiga javob bera olaman. Deyarli, bera olmaydiganimni berganingizda bilaman-da, savolni berganingizda bilaman. Aniq 100% ishonch bilan aytaman, Sa'dulla Fathullayev bu savolga javob bera olmaydi. Savolim shundan iboratki, bugun yoshlarimiz juda ham ko'p ijtimoiy tarmoqda faollar. Shu nuqtai nazardan Sa'dulla Fathullayev ham befarq emasligini bildim, lekin o'ziga tegishli narsani o'zi bilmasligini isbot qilamiz o'rtoqlar. Sa'dulla Fathullayev Instagramga birinchi bor rasmini qaysi yilda qo'ygan va qanday rasm? Voy, voy, endi munqad. Rostdan ham bera olmayman. Nima savolga javob? Chunki nimaga? Sabab. Sabab misol uchun hozir ham bilasiz, internet endi hozir kunda ora-orada baribir ozgina parod qilib qo'yishyapti. Internet provayderlarimizni ham aytib qo'yaylik. Kompaniyalarimiz, lekin hozir mana hozir yaxshi ishlayapti hozir shu paytda. Chunki hozirgina internetda ishim bor edi, qildim. Shunda chiqsangiz, birinchi qo'yganingiz chiqadi-yu sirasi. Yili, oyi, kunigacha ham chiqib keladi. Men bila olmasligim sababi birinchi Instagram profilimni meni anaqa qilishgan, vizlom qilishgan-da, olib qo'yishgan xullas. Nagli sotib olishgan kimgadir. Hozirgi mavjud bo'lgan Sa'dulla Fathullayevni birinchi qo'yilgan surati va u surat qanday degan savolga qanday liboslar bordi? Kepka, achkida, futbolkada 2017-yil 24-iyunda qo'yilgan edi. Yangi profilim bo'lganda, chunki men 2000 undan oldin ochganman. Xo'p. Savol ketidan mana shunga bog'liq bo'lgan savol, Instagramdan Sa'dulla Fathullayev qancha pul topadi? Pul topadimi yo'qmi? Yo, topiladi. Har doim har xil. Endi bizda asosan shu. Bizda emas, o'zi butun dunyoda reklamadan ko'ydi. Masalan, qaysidir oy ko'proq reklama bo'ladi, qaysidir oy umuman reklama bo'lmaydi. Har doim har xil. Nolimaymiz. Qora qozon qaynab turibdi Instagramni o'zidan. Nech pul reklama degan savolga javob so'rashadi. Endi bitta narsa bor, hammada o'rtadagi odamlar bo'ladi-da. Sa'dulla mani og'aynim. Gaplashib beraman. 1 sekundda 3000 ga qo'yib beradi desa, dollarga mazasi qochib, infarkt bo'lib qoladi. Shuning uchun davay ochiq o'ynaylik, halol bo'lsa, odamlar murojaat qilmoqchi bo'lsa, to'rimiz bosib qotgan bo'lishi mumkin-da, Sa'dulla. Har xilda endi uni hozir men misol price list qilib sizga aytib bera olmayman, misol uchun yonimda kim o'ynaydi? Qanaqa darajada reklama bo'ladi? Bitta o'zingiz, misol uchun meni profilimga reklama qilib bering. Ha, siz profilingiz. Storyga qo'yib berish kerak. Bilmayman qanaqa qilib berasiz, men bilmayman. Storiesga qo'yib berish bo'lsa $300 bo'ladi. Ha. Mahsulot reklamasi. Lentaga qo'yish kerak bo'lsa 1.5 ming bo'ladi minimalni. 1.5 ming lenta. U qoladi, olib tashlamaydi.
این ویام زاغی کیای ترتی نمتشله. این کیام تشله ده بار بر چنال. دیمک توردن دور سادوله گی مراجعت خلیشته گی ممکن بونار سادن فایده نشی ممکن. بیم الان پروفیلم گی شه دایرکت گی آزاد لاده ریکلام الان باید چه شه نومر لیم بیار لیم آزاد لیم هم اسب با. خب این یه نبرن سان ایت بود مخشینم هر دام ایت بود ماستم بگم بیار لیم سوال براز فلسفی براز یومر گی باي براز جدی را سوال لرم بولاده. بیم الان to'g'ri qabul qilas. Men qanchalik imkoniyatim bor bu shunchalik foydalanishga harakat qilaman. Sadolan bilmaganlarga uni bilish kerak. Bo'lmagan, balki bila olmagan narsalarni ochib berishim kerak. Sadulla Fathullayev dunyoviy bilim bilan diniy bilim darajasini 5 baholi shkalada baholasin. O'zimni baholashim kerak. Dunyoviy va diniy bilimini. 5 baholash bo'lsa, dunyoviy bilimga dünyavi bilim geyen 3, yani dini bilim geyen 2 koysa geyen bulur herhalde. Nege? Ya yani siz etotken dini bilimde 5 bahala sistemeste baha koyadigan bulsak, katta katta ilim egeleri 5 bahala işgereği bol. Hatta bize ilim egemez mis? Aysa bura mukhumur adı biladil ikin kime yaptı. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Men ikkalasini ham muhim deb bilaman, chunki bunga hadis ham bor, hamma biladigan hadis bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, beshikdan to qabrgacha ilm deganlar. Bu ikkalasi ham kiradi, bu ikkalasi bog'liq narsa. Endi hozirgi zamonda bog'liq bo'lmay qoldi, oldingi zamonda bog'liq bo'lgan bu narsa. Mana misol uchun shu Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino, Al-Xorazmiy, xullas ko'p hamma katta eng katta eng ilmli Mirzo Ulug'bek mana eng muhim olimlarning hammasi birinchi navbatda diniy bilimni mukammal o'rganib, keyin dunyoviy bilimga o'tgan. Diniy bilim shunaqa narsaki, mana hozirgi kunda agar internetlarda ham ko'payib ketdi, bemalol ko'rishligi mumkin. Qur'onning mo'jizalari degan videolar chiqargan chet el, ya'ni ham shu Amerika ham deylik, Angliman yil ana nima deydi, mamlakatini bilmayman. O'shalar ham chiqargan joylari bordi. Ko'rsangiz o'zingiz yo'q, rostdan ham deb hayratlanib qolasiz-da. Qur'on oyatlaridagi qaysidir o'sha Qur'on suralaridagi qaysidir oyatlarni qaysidir, ya'ni Alloh aytgan nima deydi, belgi yoki bo'lmasam shu dunyoni yaralishi, quyoshi, yerni shakli, quyosh qanaqa bo'lishi, oyi qanaqa bo'lishi haqidagi ma'lumotlar, ya'ni 1,5 ming yil oldin Alloh tomonidan yuborilgan ma'lumotlar payg'ambarimizga endi ochilyapti ilmda. Demak, bu deganiki ikkalasi ham bog'liq bo'ladi degani. Tushunsa, endi bari muhimroq albatta diniy bilim hisoblanadi. Muhim. Hozirgi kunda sa'dolarning hayotida ko'proq e'tibor berilayotgani qaysi biri? Na, dunyoviy bilim o'shim to'xtagan. Men shuni misolchiman, fizika kitob o'qimayman, matematika o'qimayman, to'xtib institutgandan keyin to'xtagan. Har holda ozgina bo'lsa ham diniy kitoblar o'qib turamiz shu. Lekin ko'proq ishtiroki dunyoviy hayotda. Ha, ishtirok shunaqa albatta. U darajada emas. Yo, endi alhamdulillah. Yo, men to'g'ri dunyoviy darajasida emas diniy e'tibor, to'g'rimi? Kamroq. Albatta, dunyoga ketdan yugurib yuramiz u. Ayblaymizmi? Uning uchun sadrlarni ayblamaydi bo'lsin o'zi. Ayblayman. Ayblayman. Nimada ko'p bilinadi shu kamligi e'tibor o'sha diniy hayotga? Endi bilmasam, yurishtirish, ko'cha, qilayotgan ishlarimiz, misol uchun, hazillarimizda balki bilinib qolar. O'zimdan kelib chiqib bir narsa aytaman, bu maqtanishga kirmasin. Men ham xuddi shu holatda bo'lganman, chunki bu savolni yozishdan, tayyorlashdan oldin shu narsani o'zimdan o'tkazaman baribir. Men ham shu dunyoviyga berilib ketganligimni bilganimdan keyin o'zimga o'zim to'xta dedim va biroz shu ibodatlarga e'tibor berishga o'tdim, chuqurroq. Rostdan ruhiy mazza qildim. Yo, shuni. Mana shunaqa mazza qilish bo'lganmi Sadirlar? Albatta. Qaysi holatda boshlangan bu narsa? Nima dedi? Yo, men bir hozir endi kanalni otini eslolmayman, bir intervyu aytganda, berganda ham aytgan edim. O'sha aynan iymonga nima dedi?
İmonga yaqinlashish nimadir degan savol berdi. Qanchalik imonga yaqinlashgan dedi. Men imonga yaqinlashish, imonga kelish emas. Men o'zi imonli oilada tug'ilganman. Namozxon, besh vaqtni ibodatlarni joyiga qo'yadigan xonadonda dunyoga kelganman. Orada menda shunaqa bir aynish bo'ldiki, shu siz aytgandek ibodatlarni yig'ishtirib qo'ydi. Hozir lekin alhamdulillah endi ibodatlarga qaraymiz. Qo'ldan kelgancha qo'ldan kelgancha iymonimiz yetganicha deydi-ku hali. Endi ham avvalo Allohdan iymon so'rash kerak bo'l, shu boshqa naqa deya olmayman. Xo'p. Sadrlar bugungi kunda nafaqat sadrlarga, balki butun dizayn jamoasiga tanqidlar ko'p, e'tirozlar ko'p. Shu e'tirozlar ortidan kitob tiklashga to'g'ri kelyaptimi? Ya'ni to'g'ri qilyapti, noto'g'ri qilyapti degan savollar ko'payib ketdi. Internetda murojaatlar ko'payib ketdi, bu haqiqat. Shundan kitob titishga biron bir narsani o'zi uchun isbot qilish kimga javob qaytarmaysizlar buni bilaman men. Bu tomonlarni bu pozitsiyalarni juda ham hurmat qilaman. Chunki mana shunga o'xshagan sohadagi odamlarga bo'lgan e'tirozda javob qaytarish holatlari ko'payib ketdi. Fitnani, janjalni qo'zg'aydi. Sizlarning pozitsiyalarni hurmat qilaman. O'shani. Shu nuqtai nazardan kitob tiklab ko'rildimi? Aynan qaysi endi shu e'tiroz deganda ko'pchilik shu e'tiroz ko'rib bo'lmaydi, beldan past. Oilaviy ko'rib bo'lmaydi, beldan past. Endichi qarang bizda nimaqa narsa bordi? Askiya sohasi bo'lardi. Oldin televideniyalarda ham ketardi, bilasizlar. Keyin ma'lum bir sabablarga ko'ra televideniyadan olib tashlashdi. Keyin ustozlarimiz Mirzabek ekan, Hojiboy ekan, Obid ekan qo'ygan konsertlarni siz yaxshi bilasiz. Hozirgi yoshlar bilmasligi mumkin, ko'rmagan bo'lishi mumkin eski konsertligini ular. Biz gapirayotgan hazillar o'sha paytda ham bor edi. Prosta ba'zi bir o'zidan endi uzr qo'polroq gapiraman, bizda endi xalq tilida gapiradigan o'zidan ko'ta aqlli deydi-yu. Shunaqa aqlli odamlar ko'payib ketdi-chi, emasmi? Men buni ilm egalariga tegishtirib gapirmayman, men boshqa ani bloger chiqib ko'payib ketdi-yu hozir. Anaqa tegini surishtirsangiz o'zi sal ko'rpachalashayotgan bo'ladi hamma yog'i. Shunaqa bolalar haqida gapiryapman men-chi, emasmi? Bir kun mana misol oddiy misol qilib beraman. Bir kun men nimadir video qo'ysam, endi ketdi san do'zaxiysan, u bu yozishadi bitta bola. Bitta profilga kirsam, anu orqani o'ynatadigan twerk, shunaqa videolar bo'yapti ichkarida. Eng qizig'i domlalarning videolari ham turibdi, ketidan anu video ham turibdi, tushunasizmi? Endi bu narsani o'rtasi bo'lmaydi, okey. Ya'ni ikki yoni baravar olib keta olmaysiz. Shestyorka bo'lib qoladi, okey, unaqa odam. Shunaqa ko'cha tilida shestyorka deydi unaqa odamlar. O'zbek tilida. Ikki yoni baravar olib keta olmaysiz. Yo'q, yoqqa o'tib ketishingiz kerak, yo'q, yoq. O'rtasi yo'q bu narsa, tushunasizmi? O'shaning uchun men bizani qo'yayotgan sohani, men hazillarimiz haqida gapiradigan bo'lsam, hazillarimiz hammasi opravdaniyga ketadi. 100% opravdaniyga ketadi. Opravdaniya qilib bo'lmaydigan hazilni o'zimiz ham bilib olib tashlaymiz ya, buni opravdaniya qilib bo'lmas ekan. Repetitsiyalik bir boring bir repetitsiyaga ko'rasiz. O'zimiz qaysi hazillarni olib tashlayotganimiz to'g'ri. Ikki xil ma'noli hazillar qo'yamiz har doim. Ikki xil ma'noli hazillar qo'yamiz. Endichi bu narsani men bir Instagramda ham video qo'ygan edimda, qarang. Hazilni topish o'zi qiyin bo'lib ketyapti borgan sari. Mavzuni topish o'zi qiyin bo'lib ketyapti. Nimaga? Misol uchun bizani davlatimiz tomonidan hech qanaqa zapret yo'q. Men hazillik qilmagin, anuni qilmagin degan hazil yo'q. Bizda nima deydi an? Kattalarga hurmat degan narsa bor. Mana uyingizda otangizga nisbatan qattiq hazil qila olmaysiz. Xuddi shunaqa-da. Mana misol uchun doktorni hazil qilib chiqaman, qattiqroq hazil qilsangiz, bolangizni doktorga olib borganda doktor kesatib tursa. Gayini hazil qilib chiqsangiz, yo'lda to'xtatib provizni yozib yuborursa. Milisani hazil qilib chiqsangiz, guvidiga chaqirtirib, sani una hazil qilsan desa, nimani hazil qilish kerak? Qaysi soha? Qaysi sohani hazil qilasiz? Hazil sohasi hamma sohaga tegishli bo'lishi kerak. Hamma sohani birdek ko'rib hazil qilish kerak, to'g'rimi? Avtomatikki oilaviy qanaqadir mavzuni ko'tarasiz, yigit bilan qizning o'rtasidagi mavzu yo'q bo'lsa, chet elni qaysidir ko'rsatuvlarini bizda endi har yili muxlislarimiz bilishadi, o'sha chet el ko'rsatuvlaridan bitta hamtasiga parodiya qilinadi. Bu yil ham shunaqasi bor, baholasi. Men o'zimizdan ko'rsatuvlarni, mana shu savollarni ham berishdi, nimaga o'zimizdan ko'rsatuvlarni parodiya qilib biz qaysi o'zimizdan ko'rsatuv deganmanda? Hammasi o'g'irlangan-ku bizani ko'rsatuvlarni. Hammasi o'g'irlangan-ku. O'zimizni o'g'irlangan ko'rsatuvni qilgandan ko'ra
chet elda o'sha originalni qilgan yaxshi-da, tushunasizmi? O'sha odam bo'lib chiqqaningiz yaxshi-da, chunki u originali. Shunaqa, o'shani shunaqa yondashamiz har yili. Chali, bu yilgi hazillarni ham orasida shunaqa hazil yo'q emas. Bor, bor, parodiya bor, juda ham ajoyib. Endi qo'ldan kelgancha qildik. Bu yil birinchi navbatda vaqtimiz kamlik qildi, chunki biz juda ikkilandik. Men bu xalqlar do'stligiga konsert berishga ruxsat beradimi, yo'qmi, juda ham katta so'roq ostida edi. 3 ta nuqtalar keyin so'roq turdi, tushunasizmi? O'shanga ikkilanib, oxiri ruxsat bergandan keyin boshladik konsertga tayyorgarlikni. Ungacha menda qanaqadir naproskalar, nimadadir bor edi, lekin ssenariy yozishga o'tirmagan edim. Keyin o'tirib ssenariy yozishni boshladim. Shu ssenariy degan joyga kelganda bir savol kelib qolsa-da, dizayn jamoasini konsert dasturiga tayyorgarchilikka qadar dizayn jamoasi qaysidir jamoani konsertiga tushdi. Misol uchun, Bravo'ga tushdik, Maximumga tushdik. Ha, qaysi biriga bo'lsa ham tushildi, ular ko'tarayotgan, ular yozmoqchi bo'layotgan narsalar yoki yozib bo'lgandi, hali tayyorgarchilik boshlanmagan. O'sha yerda o'sha mavzu bor ekan. Misol uchun. Misol uchun, mayli, yo'q, misol uchun bor ekan deb. Bor ekan, ha. Nima qiladi ular? Voz kechadimi o'sha mavzudan yoki? Yo'q, albatta, agar juda ham bir-biriga o'xshab qolgan bo'lsa, voz kechamiz. Lekin mana misol uchun deylik, to'y mavzusi, to'y mavzusi ularda ham bor bo'lsa-da, bizda ham bor bo'lsa. Lekin ichidagi hazillar boshqa-boshqa bo'lsa, qolaveradi. Agar ichidagi hazillar ham o'xshab qolgan bo'lsa, juda ham bir-biriga yaqin bo'lsa, bir xil bo'lishi bu juda amr mahol. Bir xil bo'lishi uchun kimdir bizdan ssenariyni ularga olib bergan bo'lish kerak yoki naoborot, ulardan bizga olib kelgan bo'lish kerak bo'lib qoladi. Lekin agar juda ham yaqin bo'lib qolgan bo'lsa, voz kechamiz. Xo'p. Endi keyingi savolim, Sa'dullani bilaman, boy ketgan paytsam u yigitda yo'q, yolg'onchi emas, shestyorka emas, rostini aytdi. Dizayn qo'ydi. Biron bir sahnani qo'ydi. Keyin boshqa bir jamoani konsertiga borsa, aynan shunaqa mavzuda qo'yilgan. Aynan bo'lganmi? Bor. Demak, ochiq-ochiq o'g'irlanganmi yo o'xshash bo'lib qolganmi? Yo'q, qarang, qaysi ma'noda o'g'irlangan? O'g'irlanib qo'yilmagan. Xuddi shuni o'g'irlab qo'yilmagan. Lekin o'sha bizga qo'ygandan keyin, bizga mavzuni qo'yib bergandan keyin, xuddi shunga o'xshatib qilingan joylari bo'lgan. Mana misol uchun adashmasam bu yil million jamoasida rais majlisi qilishibdi. U bizani narsa yo'q. Biz qilib bo'lganmiz, yengillik emas, u yengillik qilsin. Men ularga qarshilik hech qanaqa protiv joyim yo'q. Prosta xalqda ham shunaqa narsa bo'ladi. Men eshitishim bo'yicha men o'zim ko'rmadim, o'zim tushganim yo'q konsertga. Eshitishim bo'yicha endi ham eshit balki bizani muxlislarning fikridir u. Dizaynni muxlisi bo'lsa, albatta million o'xshamapti deydi. Millionni muxlisi bo'lsa, dizayn o'xshamapti deydi. Bu bor narsa. Balki bizani muxlislarning fikridir. Rais unaqa qilib berish olmagan, tushunasizmi? Rais o'zini anaqasi bor, joyi bor bo'ldi. O'sha misol uchun nima deydi? Temir xotinda Murod akam rolini ulardan kuchli aktyorga bersangiz ham u Murod akam rolida u, tushunasizmi? Shunaqa narsa-da. O'shancha bilmayman endi. Boshqa narsa ham qilishligi mumkin edi menimcha degan fikr bor-da. Tushunarli. Lekin bizda hech qachon unaqa bo'lmagan. Biz hech qachon daje Dilshod akam aytadilar-da, biz erkak bo'lib ketaganmiz degan hazillari bor-da. Nimaga? Bizi nafaqat chet elda qo'yilgan mavzu bo'lsa, balki o'zimizdan bolalar qo'ygan mavzu bo'lsa ham tegmaymiz. Mana bilsangiz, agar to'y sahnasini million qilgan, keyin mana Bravo ham qiladi. Bizi qilmaganmiz shu paytgacha to'y sahnasini. Chunki ular qilgan, ularniki u mavzu, tushunasiz? Bizi tegmaymiz u mavzuga. Ular yedir bo'ldi, ularniki bo'ldi. Ular birinchisini qo'ygan, birinchi marta ular qo'yishdi to'y sahna. Endi ulardan oldin ustozlar qo'ygan, albatta bizni bekangil, obdagangilar ular qo'yishgan. Va mana hozirgi zamonda ijro qilayotgan, nima deydi, ijod qilayotganlar ichida birinchi bo'lib ular qo'yishdi. Bo'ldi, значит, biz u mavzuga tegmaymiz. Qo'ysangchi, ularga hind kinosini qilishganmi? Men misol uchun hind kinosini rasa qilgim keladi. Lekin ular olib chiqqan Mirkomillar yorib yuborishgan hind kinosini-da, to'g'risi zo'r qilib berishgan. Bo'ldi, biz tegmaymiz u mavzuga. Qilingan, qo'y, yangi narsa o'ylab topaylik. Ham hurmat, ham originallik qolsin. Xo'p. Sadirlar, yana bitta narsani aniq aytaman. Mani shaxsiy fikrim bu, balkim tomoshabinlar unaqa emas deyishi mumkin. Lekin bugun shunaqa tezlik hayotda million, bravo, maksimum, dizayn, jamoalar, integral hamma baravarga deyarli bir payt, bir davrda kelishdi. To'g'ri, kimdir oldinroq, kimdir keyin. Oldinmi ketdi. Lekin bitta narsaga ahamiyat berdim-da, yakkaxon qiziqchilikni
bularını kılıyorken icatları, bular demeyimiz, icatları çetki sürüp koydu nazarında. Ben ne demek işin kabul dedi bu iş? Bana şu sahanı vakili sıfattı. Ertege dizaynını onunla, misal için trimo mu, misal için servant mı diken bir anda çıksa diye, onlar hem icadı bilen. Hatta iyi denemez. Sürüp koyuşu mümkün. Albert, bu davır. Kimidir geldi gelip, ben doğru fikir olmam yok mu? Yani ki hallar biraz, bana şunlarla nisbeten biraz olmaz. Yakşı yine cimbap kalıştı. Kimlerle nazar tutup yetiyorsunuz? Kim ya ki ha icat kısa hamas mı? Aynen kimidir etmiyor mu? Bana şu dizayn, bana şu milyon, bana şu kalgın cemaatler veriyorken neticeni, ki alıyorken neticeni alışma yaptı. Ya icatsız. Ya ki bilmiyorum ben demek ne demek diyen sual vermek için. Aldığın kanakı bulardı, yakkehan bulardı. Köpçülü yakkehan icat kılardı ve yol varardı. Karın şimdi şu yan uşağı tarih ki nazar soruluyor bu siz. Uşu birinci oldun askiyaçılarımız, o şu Abul Qasım kızı, Yusuf Han kızı, gittin bilona, ustozla, Rüstem ekele, Otam eke, Mama Siddiqa ekele. Acaba ekele. Haliyem yorvar biz men gap yeçamayım onların aldı dedi. Hani keçeyem zor TV'de görüştük. O Xatam ekem, Mama Siddiqa ekem gelin aldı dedi bize. Fakat mazak kulüp tura alıyımız halas. Ola bilen gap talaşamayımız yani. De doğrusu. Ulanı ula mana askiya sana anaqa sahnasi degilar sekin-sekin yoshligi katta bo'lgandan keyin bu yerdan yorib kim chiqib kelgan? Mirzabek ham chiqib kelganlar. Mirzabek ham bitta o'zi chiqib kelgan. Komanda bo'lib chiqib kelishmagan. Bitta o'zi chiqib kelib Mirzabek ham buzib sindirib tashlagan qolgan qiziqchilar o'zlaridan oldingi qiziqchilar. To'g'ri ma'noda ijod bilan. Ha, ijod bilan u sindirish deganimiz boshqacha emas. Yo'q, haqiqatda sindirib tashlaganlar-da. Qatga borsa Mirza bo'lgan-da, qatga borsa Mirza bo'lgan. Strikasi mana qalar bor-ku o'zlarini qo'yadigan narsalar. Paprikuna strikasilari bor. Xullas yorib tashlaganlar-da. Keyin optikam qo'shildi Mirza bo'lgan yonlariga. Misol uchun ketdi To'xtamurod degan, Botir degan, Yili O'tkir degan. Bu yoqda mana sekin-sekin Mirza bo'lgan shogirdlari kelishni boshladi. Shukr degan Suroyilib, qo'shilib-qo'shilib ikkita komanda bo'lib qolishdi bular ham hozir deylik misol uchun million dizaynga o'xshabdi Mirzo teatr, Obid A teatr bo'lib olishdi. Ular yorishdi. Men bar yoshligi katta bo'ldi. Endi konsertlarga tushadigan odamlar ularnikiga hali ham misol uchun Mirzabek ham hali ham konsert bersa odam tushadi, bemalol tushadi. Lekin yosh kattaroq odamlar tushadi. Aholining ko'p qismi yoshlardan iborat u. Mana misol uchun men bemalol ayta olamanki, bizani zritilni yoshi 25 dan 40 yoshgacha deya olaman bemalol. Mirzabek ham muxlislari asosan 35 yoshdan tepasi bo'ladi. Chunki orada baribir 10 yil farq bor-da, 10 yil 15 yil farq bor-da. O'shani hisobiga deb bilaman men misol uchun ijod tomonlama sindirib qo'ydi. U bu deya olmayman men chunki men qanaqa qilib o'zimni ustozim, men ustoz deb bilaman. Mirzabek ekanmi, Shukur ekanmi, Obid ekan bilan ishlaganmiz. Mirzabek juda yaxshi ko'raman ularni. Men ijodini ham, o'zligini, insoniylik tomonligini ham, muomalaligini ham. Sochi to'g'ri biz shogird bo'lib ularning yonlarida yurmagandirmiz. Lekin ba'zi bir joylarda ishlaganmizda, o'sha yerda bizga ustozlik qilishgan joylar bor. Yoki hech bo'lmasa borib duolarini olib kelgan, maslahatlarini olgan kichkina bo'lsa ham joylarimiz bor-da. Shuning uchun men ular biz ulardan o'tib ketdik, ularga gapirishga haqqim ham yo'q meni birinchidan. Shu, endi yakkaxon anaqaga keladigan bo'lsangiz, tempi baland-da. Okay, hozirgi zamonda. Mana Mirzabek hamgilarni kuzatsangiz, shoshmasdan, sekin. Masalan, chun bitta latifa, o'zi 1 minutda tugaydigan latifa bo'lsa, Mirzabek ham shu tomonlariga qoyil qolaman. 1 minutli o'zi latifa 30 sekundda darajada tugaydi, lekin uni bir 5 minut gapirib beraladi, uni ichini boyitib, ijrolar bilan cho'zsa, o'sha 5 minutda har minutida kulasiz-da. 1 minutda bitta kulib tugab qolmaydi anekdot. O'sha narsalarga tan beraman, ijro masalalari, u narsalarda misol uchun bizada yo'q unaqa aktyor. Mirzabek bilan talashadigan aktyor yo'q bizada. Dizayn jamoasida yo'q. Xohlagan obrazingizga kirib ketadigan, xohlasa yig'latadigan, xohlasa kuldiradigan aktyor yo'q bizda. Juda qiyin. U darajaga erish uchun katta bosqichlardan o'tish kerak. Xo'p, Sadirli, bu narsaga chegara yoshmi? Shunda? Hozir ularni kamroq ko'rinishayotgan. Bir kun kelib ushalar ham o'rnini bo'shatadi degan gap bo'ldi. Albatta, bizga ham. Sadirligi necha yosh chegara?
Onu seni bilmiyim, onu Xudo biladi. Taxminan yo yemi qolguncha yurish kerak emas, mana yoshda to'xtatib. Yo, mana o'zimni shunaqa niyatim yo'q, yemi qolguncha. Mana o'sha 2 yosh taxminan. Uni bilmaymanda hozir, o'zingiz sezasiz, lekin cho'ti. Xo'p. Kecha mana biz syomka olayotgan kunimiz boshqa kun, 2-chi chislo. Kecha Zo'rdovga borib, Mirza kammi yubileylari bo'ldi. Kuzatib turib, Sadirlar o'zini o'sha vaqtlar o'tgandan keyin xuddi shunaqa darajada e'tirof etilishini xohladimi yoki nima kamchilikni his qildi? Shunaqa bo'lishini xohlaydimi yo men kecha bo'lgan hurmatlar. Mirzabekadek bo'lishini albatta. Biz orzu qilgan. Xavos keldi. Men orzu biz kichkinaligimdan orzu qilardim. Shu odam bilan men ko'rishish orzu qilganmiz biz. Muxlis bo'lganmizdek. Vaqt keldiki mana ko'rishsam, uylarida birga choy ichib o'tirsam nasib qilgan. Bu narsaga sekin-sekin qanaqadir erishar ekansiz. Prost o'zingizdan ham albatta harakat keladi. Birinchi navbatda Allohdan beriladi. Keyin o'zingizdan ham harakat kerak bo'ladi. Shu Xudo xolasi. Yo, men hech qanaqa kamchilik deb bilmayman. Hammasi zo'r, hamma haqiqatda. Aynan shunday. Mirzabek Xolmedov desa, butun O'zbekiston taniydi. Daje Qozog'iston, Qirg'iziston ham taniydi. O'rta Osiyo taniydi Mirzabek. Demak, havas qiladigan orzu. Albatta. Xo'p. Bugungi kundagi jamiyatimizda muammoligicha muammo bo'lib turgan narsa yoki jamiyatga aynan Sadirlarni qarashida yetishmayotgan narsalar nima? Bir aytaveraman, mana qilmayman, men shukr yetishmayapti deb hisoblayman hozirgi kunda. Qani nima deydi? Yurtdoshlarimizga deydimi, bilmayman. Balki hamma odamlarda, balki butun dunyoda shunaqadir. Shukr yetishmayapti deb hisoblayman. Men buni Xudo xolisa bu yil konsertimda ham hazil qilaman. Hazil oxirida men bunaqa hazil qilganimni ham jiddiy qilib aytib o'tib ketaman. Xudo xolisa. Chunkichi oke, men azgina ko'rganman SSR davrini, 84-yil bo'lsam, bir 5 yil deylik, misol uchun 1-chi sinfga chiqqanimda endi mustaqil bo'luvdik-da. Hali SSR atmosferasidan butunlay uzilib ketmagan edi-da, chunmasmi? O'roq va bolg'alar bor edi. Ha, men bog'chaga borgan paytlarimni ham yaxshi eslayman, men bilmayman, Alloh shunaqa menga xotira bergan. 4 yosh, 5 yoshimdan buyog'ini polni eslayman. Shunaqa o'sha bog'chaga onam bilan birga borgan paytlarimizni eslayman. Boshqa yani onam bog'chapa bo'lib ishlaganlar chunki odamgilar dehqonchilik qilishgan paytlari. Biz yashaganmiz, shaharli bo'lib yashaganmiz o'rtoqlar, hurmatli o'rtoqlar. Mahallada 2-ta, 3-ta mashina bo'lardi, bo'ldi. Hammada mashina bo'lmas, Moskvich amakim Moskvich haydab kelganda qattan pul oldim bo'lgan chunmasmi? Moskvich 420 bor-ku, ko'k, golubiy svetli. Bu qatlari to'xona bo'yapti shu hozir. Ha, okey. Prostachi men aytmoqchi bo'lganim bizni aynan mana o'zim yoshligimda maktabga borganimizda bitta oyoq kiyim olinsa 1 yil kiyilardi shu misol uchun. Yoki bitta popka olsangiz uni necha yil tutardingiz? Mana misol uchun boshlang'ich sinfda bitta popka olib berilsa, bilasiz 4-chi sinf sakrab 5-chi sinfga o'tib ketirlardi biz o'qigan paytda. O'sha 5-chi sinfga o'tmaguncha o'sha popkani tutganmiz. Keyingi yil yangi popka, undan keyingi yil yangi popka degan narsa yo'q. O'qul qo'llanmalar. Sizdan 15 yil oldin ham o'qilgan o'quv qo'llanmalarda o'qiganmiz. Chirib ketgan, ustilaridan titilib ketgan. O'shani olardik, foydalanib, tugaydi yil, olib borib Parag'atapa degan anaqamiz bo'lardi, kutubxonachimiz bo'lardi, ularga topshirardik. U keyingi yilga ham ishlardi u kitob. Ha, sizdan keyingilarga ham ishlaydi. U necha yil bo'ldi? Aytaman, sizdan 15-20 yil oldin. Men aytmoqchimanki, chiqsiz misol uchun yesiz bizni yoshligimizda bir zivachka chaynashga xovos qilganmizda. Qaniydi mani valasapetiman bo'lsa deganmizda. To'p-to'p. Hozirgi bolalarni qarang. Boring, olib beryapti-ku. O'zimizda emasmi ayib? O'zimiz qiynalib yashayotganimiz ayibi. Menmi nima kerak menga? O'sha imenni mashi. 1.5 ming dollar shu. To'g'rimi? Yo, hamma ham ololmayotgandir, to'g'ri. Hamda ham yursa bo'ladi-yu mana. Yo'q, to'g'ri aytasiz, siz to'g'ri aytasiz. Yo'q, mayli olsin, pajalista olmasin emas. Uni noshukrlik qilmasin deb bo'lmasa. Qiyin, qiyin yashayapmiz. Unaqa bo'yapti, demasin deb bo'lmasa. Har xil kiyim kiymasin, qani eplab. Biz yoshlikda shunaqa edik. Adamni men har xil kostyum shim kiyganini ko'rmaganman umrimda.
Bitti kestim şimdi bolardı, buldu. Toy poylaya kiyilerdi o kestim şimdi. Aşlaya. Bir madde modaya çıkıp yetip bakan hani pistolli kulrenk oynayılar. Hemme kiyken o şahane sizde bu se. Erkeğiyle kiyişken bize yaş bala bakan mıyız yendi? Hemme bırakıl o şahane kiyendi. Buldu. O şunakıydı. Bitti kiyim bilen, bitti narsa bilen. Ertelap çayge. Yani her gün izge bir nese. Buldu. Hazır ki dasturxonlarni qarang, okey. Hozirgi pulyo pulyo deysiz, ko'chada yuring. Qaysi arzon kafeni tegida mashina to'lib yotibdi. Qatta bor shunaqa joy. Lekin qimmat restoranni oldidan o'ting, joy bo'lmaydi mashina qo'yishga. Kirsiz, yo bizda zaynat zakaz bilan deydi. Men unda pulyo deymiz. O'shanga yarasha bo'laveradi, shukr qilmasangiz keturadi. Hani oruçlarına bitti narsası var eken. Yani bu belki hadistir, ben bilmiyim ben bunu. Prost videoda korup bakayım ben Instagram'da. Sen hiç kaçan yaman, yaman yaşaman ben demeyken. Yani şükür kıma geneyim ki Allah'ını, Kuda'ını, indi kula Kuda'ını yaptı. Allah'ını cahili çıkarttı. Sen ki ondan beter yaman hayatı bir koy çünkü. Bana yaman hayatı ben ne kabul ettim. Sen her daim mazur yaşaman ben deyken. Allah'ı bu zor yaşarmaz. Mana senga zo'r yashashdi, bundan ham zo'rini berib qo'yadigan narsa bor ekan-da. Prosta shukrda gap qotdi-da, men shuni aytmoqchiman-da. Dasturxonimiz bozorlarga, magazinga banansiz yeganmisiz yoshligingizda? Banan degan meva borligini bilganmisiz? Kiwi, shunaqa meva, ananas, kakos degan narsalar borligini bilganmisiz? Eshitmaganmiz ham ko'biz. Nima u banan deganmiz-da, to'g'risi. Prosta kasm eshitmaganmiz-da. Bo'lmagan-ku ular narsalar. Steamer'ın diye zıvaçkanı bakat boyla çaynırdı zıvaçkanı ya. Okey. Doğrusu değil. Doğru gibi oldu. Hak gibi oldu. Sadırlı bulanı kaç ondan başladı. Bir gün deme sebep bulup paykayı başladı. Kupayıp gitti okey. Okur gibi payet internette. İnternet. Ben bu ettim ben. Uzudan kötü akıllı bloggerle çıkıyorken. Ana ona narxi bunaqa man gap yo'q, hop, bar narxla balam, mana shuni deyotgan. U tomonlama men gapirganim bilan ham hal bo'lsa bo'ladi. Mani gapim hech narsani hal qilmaydi dedi. Go'sht qimmatligi, boshqa nimaligi, u meniga men bitta jahlim chiqqani yaqinda benzinni narxi bo'ldi. Tomulla toshib ketdi benzinni narxi. Endi ana zapravkachiga baqirdim, bir hafta oldin kiruvdim. 92 benzin, 95 quymoqchi bo'ldim o'zimcha, endi 95 quyursam mashinangiz mazza qilib yuradi dedi. 92 benzin neş bulundu? 8700'den kuydum. Bir hafta renge girsem 9200 bulundu. Yine bir hafta renge girsem 9600 bulundu. Çoğaz mı? Her kasarlı, her hafta hoşur kasarlı ama dedim. Sen okey, yani birce, o bu. Bula hemense şimdi bu katta bircele ne kalardı? O illa. Ben şu an gece ahlım çıktı. Lekin qolgan narsani sababini deyiz, daj men keltirib bera olaman. Nimaga narx oshib ketayotgani? Yo, to'polon qilib ketishdi. Mani ikkita uy nari turadigan qo'shnim bor edi. Gektarga gektar pista ekardi. Shosa semichka ekardi. Yo'q hozir yig'ishtirib olgan. Semichka bizada yurtimizda o'stirish va undan foyda qilish dehqonlarga nevigidna bo'lib qolgan. Lutchi meva daraxtiga qotirib, mevani Rossiyaga sotyapti. Avtomatikki bize pista yağı çıkarış için pistanı kattan sotu almış. Çeteli'den sotu almış. Hıttay'dan ki vardı, Kazakistan'dan ki vardı. Pista. Uzumuzda çıkarttı yağ. Zavut uzumuzda hani ki. Lekin pistanı homaşiyonu bize çeteli'den sotu almış mı? Yağın narxı aşmayınım akılış geri. Oşadı yağ. 100% oşadı. Okay? Kaçan ki dehkonlagi. Mam 10 hektar yer senge, tekinge, arende birme. Prosti pista ekken sen şöyle de. Qanaqadir yer berilsagina yoki bo'lmasam qaysidir 3-4 ta dehqon kelishib davay shu yog'ni narxini tushirish uchun biz pista ekamiz deb katta-katta fermerlar kelishib turib qilmasa yog'ni narxi tushmaydi bizda hech qachon. Bo'ldi, ko'tarilsa ko'tariladi, tushmaydi. Tushunasiz? Xuddi shunaqa. Uni sabablari bor. Go'sht narxi nima oshyapti, guruch narxi nima oshyapti, hammasining sababi bor. O'zidan o'zi oshib qolayotgani yo'q. O'zimizni bor imkoniyatda foydalanishmi? Ha, mana misol uchun guruchchi narxi o'zi chiqmasa, go'ya shu yonini anaqani guruchchi narxi deylik. Tayyor dehqon olib, pishirib, sizga yetkazib berguncha misol uchun 5000 so'm bo'yapti deylik-da guruch. Uni davlat 4000 so'mdan sottirish uchun hammaga byudjetdan pulni olib, uni yopish kerak bo'ladi-da o'rnidan chiqmasizmi? Noto'g'ri narsa bo'lib qoladi-ku. O'sha tomonlari bor-da, uni
چونگان چون هده چونگان چون میده آکی خب ماماالی گیچه تروب یچلیش که حرکت هم قلم میاد که ماما با همه جا میاد ده اون از نه این بلمیم یا من لیشنه اوشه بایه ایتکنم ده آلدن خلقلن میاد بکن خلقلنش کری بگن نرسله کوب تر لیکن بر این چه بار بابر ایلمگه تعلمگه تقلت ده دورسه من اوزم هم جا بو ساخده جوده هنم ایلم لیم اسمه لیکن من فکرم تعلم ساخستن جده اوزگردرد تشش کری جده هم اوزگردرد تشش کری بزن که لو خالی هم شو مکتب لرمز شو بزوقی هم پاید دیگه سیستم خالی هم اشته بیش آسیز بول با خواهیز بیش بو پیتورد دی محمد کشی نرسه کرمی هبت دی صدر لغاز تومشو خطو گرلر جدی موضوعی جدی یانداش یبت دی هم فکر کلشته جو ها یو معلم یا که دماغشمن که خمان خواهد دماغشمن که صدر لی بربر صدر لی فتح اللهی خواهد جسی عطیل لان وینیم بالا دب خرش مید دی صدر لی اشو ابرز دی دی خالر گی تعلم گی مراجعت حضر آموز ایشتی لی شو نرسه خاله دی شو نرسه عیل ندیم که دی بس آچه قیده من ای فایده هم بولد دی یعنی سینگی شانس ها رئیس ابرز دی دی خالر گی ایتی شو پستانی کش تعلم میتی رئیس ابرز دی اوکی من مثال چون من مکتب لر نزله بار که من سلال هم زی یابش کرک شون همه هستن همه هستن یابش کرک ده اون نگه فیرم قرش کرک keyin haligi molni ko'paytirish kerak dehqonchilik chet elga haligi mevalar go'shtni ham chet elga buradigan qilib ko'paytirib tashlash kerak tagin hammasini ishlatish kerak endi avtomatichki pul ko'payib ketadimi pul naval bo'lib ketadimi u pulni nima qilamiz qachongacha bizni bolalar o'qimaydi maktablar quramiz institutlar quramiz tushundingiz Abdemi reis zorlarımız iltimas gibi muvaffak biz intervjumuzu sal az gece vakit gözlerde. Az gece vakit reis. Fikirler koptu. Ben hassas hem etuasız diye kançili firmeli duasız sigara kopya itiriş kiremiyor. Ne yapar ki tüm koracı bergin. Koracı. Süt mahsullarımız ki talep yeterli boluştu ki çünkü sigaralarımız kopya itiriş kiremiyor ki sigaraları yelinde ne var? Ya belki sağuçlar da kopya itiriş kirektir. Qayoqdan bilasiz? Sog'ishga ham bog'liqda, qattiqroq tortsa yaxshiroq sut chiqadi. Sut bo'lsa. Sut bo'lsa. Bu boy aytdingiz-ku hozir yog' masalalarini gapirdingiz, yog' masalalarida nima qilish kerak dehqonlarimizga murojaat qilgan bo'lardingiz. Hamma yo semishga bosib ketish kerakmi? Endi yog' masalasini arzon bo'lish uchun hamma ham uni yog'liq joylarga ishga orzu qilmaslik kerakda, oddiy joylarda ham ishlash kerak. Shu joylarga ham borda. Kimdir dehqonchilik qiladi, kimdir biznes qiladi, kimdir o'qimishli bo'lib buni insta dars beradi, kimdir paynet ochadi. Hammani ishi bor, o'zining nimasi bor. Siz jonbozlik ko'rsatib raislik qilayotgan xo'jalikda nima ko'proq? Kesaktepa qishlog'idami? Biz Kesaktepa qishlog'ida faqat qishloqni rivojlantirishga beramiz. Kesakni ko'paytiramiz. Nega? To'lat bo'lmagan yo'qmi? O'zi shuning uchun ana konsertda qilganmizu nimaga bizani qishloq kesak topdi desa chunki qog'oz topilmay qolgan deymiz Charli albatta bir narsani aytib o'tmoqchiman o'rtoqlar sadirlar bilan suhbatni maza qiladigan joyini men o'zim uchun kashf qilganim sadirlar kulgi orqali juda ko'p narsaga jiddiy qaraydigan bola man bunga paxta qo'yayotganim yo'q tekinga menga hech narsa qilib bermaydi baribir yo'q o'shancha hozir ko'rdinglar man profimedika qanaqa qilib berdi desam 300 dollar so'radim manda служба служба дружба дружба lekin sadirlarga man keyingi beradigan savolimga o'ylabroq chuqurroq javob bersin chunki hozir har bir sekund minutlarimiz tarixga muhrlanadi sadirlarga to'g'ridan to'g'ri kelib turib bitta mavzu haqida shundoq berilsa shu mavzu aytilganda birinchi xayoliga keladigan narsa nima bo'ladi u mavzu oila mavzusi oila mavzusi oila mavzusi juda eng jiddiy mavzu kim keladi nimalar keladi sadirlarga ko'zini oldiga birinchi hozirgi zamonda birinchi navbatda avvalo hurmat juda eng birinchi navbat oila deganda biza faqat er xotinni nazarda tutadigan bo'lib qolgan hozir ko'pchilik shunaqa fikrlaydigan oila ota onangiz sizni oilaga kirmaydimi ota ona ham oilaga kiradiyu birinchi navbatda ota onaga hurmat birinchi navbatda chunki bu endi oddiy falsafiy qarasangiz ham to'g'ri ijtimoiy nazardan olib qarasangiz ham to'g'ri endi diniy tomonlama buyurib qo'yilgan ko'y otangga tik boqma onangni rozi qil
Er xotin mavzusiga keladigan bo'lsak, xuddi shunaqa. Eringa gap qaytarma, eringa o'qrayib qarama, ering rozi. Okey, erkak kishining jannatini kaliti kimni qo'lida bo'ladi? Erkak kishining jannat kaliti bor. Har bitta erkakning kimni qo'lida bo'ladi? Ona ota. Onani qo'lida bo'ladi. Onani rozi qilmasangiz, 500 yil namoz o'qimaysizmi? Jannatga kira olmaysiz. Etiş şu gap odamlarga. Shunaqa, onani rozi qilmasangiz, aytaman 1000 yil namoz o'qimaysizmi? Ona sizdan ranjib qolsa, sizdan bo'ldi, men unaqa o'g'lim yo'q, duvorsa xudo asrasin. Bo'ldi. Sizga 1000 yil umr berib qo'yib, 1000 yil namoz o'qisangiz ham onangiz kechirmaguncha jannatga kira olmaysiz siz. Endi xotinni jannatga olib kimni qo'lida? Erni qo'lida. Buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib ketganlar. Bo'ldi, er u ham xuddi shunaqa 1000 yil yashab, namoz o'qib, ibodat qilib yetimlarni boqmaydimi? Erini rozi qilmasa pishdi. Xuddi shunaqa narsa-da. Endi bu buyurilgan narsa. Endi ijtimoiy tomonga qarasak, boyinga yetib kelyapmiz, yana qaytib kelyapmiz deb shukr masalasi bor-ku. Topganiga shukr. Men haligi Mirsodiqova bilan ham intervyu, o'zi intervyu juda kamdan-kam beraman. Bilmayman, chunki bu yilcha meni ko'ndirib olishyapti amallab. Yiligroq. Bu yerda ham aytdim-da, ikkita xotinlik haqida mavzular ketdi. Ikkita to'rttagacha mumkin deyilgan, lekin to'rttaga adolat qilish kerak degan. Adolat qilish hozirgi kunda iloji yo'q. Nimagaki, birinchi xotiningizni o'zini rozi qila olmayapsiz u topganingizga. Qancha topgan sariz yana. Qanaqa siz ikkita xotinni unaqa rozi qilasiz? İkinci hatta ondan başka narsalar sorab durursa. Topken, erini topkeniga razı bo'lgan ayol cenneti bo'ladi. Başka aşıkça narsa yok de. Endi u ani bolalaringiz tarbiyasi qush uyasida ko'rganini qiladilaring, menimcha 70% odamlar bilsa kerak. Bilib turib amal qilmaydiganlar ko'pdir, lekin billat ba'zi ko'pchilik bilan u haqida hozir gapirib vaqtimiz ketkazishimiz shart emas demoqchiman, tushunasizmi? Shu mana oila degan mavzu kelganda birinchi navbatda oila baribir birinchi o'rinda degan narsa keladi. Oila, siz oilaga qanaqa qaraysiz desa, men uchun oila birinchi o'rinda. Ota-ona, farzand, ayol, ketdi. Aka-uka, qavm-qarindosh. Xo'p, men nega bu mavzuga to'xtadim va buni davom ettirmoqchiman. Yaqinda bir narsa o'qib qoldim-da. Bitta yosh bola yoz beryapti, juda katta bo'lganda. Shunaqa kunlar bo'lganki, deyapti. Meni otam deyapti. Shunaqa qish qahratonda deyapti. Tufli kiyib oyog'iga deyapti, ko'chaga chiqqan. Va bir qo'lida manush olgan edi. Bozorga borib, tuflida menga etik olib bergan edi. Deyapti bola. Otam o'zi tuflida borib, tuflida yurib, menga konsertda ham gapirgan. Eti olib bergan edi, deyapti-da. Eng qiziq voqeaning davomi o'sha qishda, qorda, yomg'irda borib eti olib berganida emas, undan keyingi voqea. Bola uyga qaytib kelgandan keyin, uyga kirib eti olganini onasiga akalar maqtanadi-yu, maqtanib turganda nariga xonada ota o'sha billa borib kelgandagi tufligida yechib nasgisini siqayotgan ekan. Suv o'tib ketgandi, lekin ota o'sha pulga o'ziga ham olishi mumkin edi, omasidan o'g'liga olganligini. Nimaga otalar bunaqa degan savol beryapti-da, juda katta emas u gapirayotgan bola yoki yozayotgan bola. Nimaga otalar unaqa ekan va men bo'la olamanmi shunaqa degan savolni qo'yapti-da. Men ham bir kun farzandlarimga shunaqa kecha olamanmi? Lekin men bugungi kunni odam sifatida ko'rayotganimda shubham yo'q emas-da, bolalar bugun ko'proq o'zini o'ylayapti. Shunga biz ham kiramiz Sadirlar. Ta'olaylik. Biz ham kiramiz. Qani menga bitta savolga javob bering siz Sadirlar. Otangizni olib, mashinaga solib, olib borib, oxirgi marta oyolarga etik olib berdingizmi? Albatta. Qachon? Men endi o'zim mashinaga solib, olib borib bermadim-ku, lekin nima deydi? Har doim harakat qilaman. O'sha pulni o'zligiga beraman. Nada mamnaqa narsa olaying. Oyi mamnaqa narsa. Billa borib olinglar. Oyi siz o'zingiz qarab olib bering. Lekin Sa'dullarni olib borib oyoq kiyim olib berganmilar? Albatta. Lekin o'sha holat xuddi shunda qaytarishdi bo'lmadi, to'g'rimi? Billa bormadi. Yo, billa borib ham olganimiz bo'lgan. Endi qanaqa? Xo'p, endi men o'zim shaxsan hozir endi bozorda deyarli yurmayman, deb to'g'risi. Magazinga boring. Ha, magazinda u ham qanaqa tanishlarning magazini. Okay, yangi narsa keldi, oladigan bo'lsangiz deydi. Olgim kelsa borib
olaman. Unaqa hadib, bular qimmat narsalar olishni men ham joy yoqtirmayman to'g'risi. Bitta olasiz, yoradigan bo'ladi. Yo, gap unda emas. Yo, naberot men ko'proq har xilroq kiyinishga harakat qilaman. Misol shu sportivni ham kiyuraman, zamonaviy ham, klassik ham kiyuraman, lekin ha deb bunaqa qimmat narsalarni hadib ham arzon bo'lsa ham kiyib ketaman demoqchiman. Lijmi menga yoqsa bo'ldi. Ko'rinishi. Ota-ona bag'rida o'sish, ota-ona bilan birga yurish juda ham zo'r mavzu, juda ham zo'r eslaydigan narsalar, lekin eslaydigan bo'lsak, sadirlar birinchi marta adasidan mana shunday narsani qabul qilgan kunni eslaydimi? Birinchi juda xursand bo'lgan. Balki sandal bilan kof, anaqa golf edi. Oke, meni ota-onamdan so'rasangiz, aytishadi. Meni juda ham yaxshi ko'rishardi, chunki ukamda, singillarimda olib bergan narsasiga injiqlik qilish bor, u yoqtirmay. Shunaqa narsa bor ekan. Menda unaqa narsa yo'q edi. Menga dastirmol olib kelib bersa ham xursand bo'lib ketardim. Mayka olib kelib bersa ham, tursuv olib kelib bersa ham, yengi bo'lsa bo'ldi, xursand bo'lib ketardim, tushunasan. Shunaqa bilmayman, u xarakter menda qattan paydo bo'lgan unaqa narsa. Ochiqroq, to'g'riroq gaplashaylik ota-ona haqida, qanaqa insonlar bo'lishgan, qanaqa davrlar bo'lgan. Ota-ona mavzusida. Juda qiyinchilik ko'rishgan. Men eslaydiganim, ayniqsa yangi uyga ko'chib chiqqanimizda, okay, hali chala, yarim chala bitdi, bitmagan uyda men hisoblayman deb uni men bitmagan uy dedi-da, chunki ayvonlari hali bitmagan edi. Shunaqa paytlar bo'lganki, qishda mana kichkina pechka bo'ladi-yu, ichiga bunda o'tin tiqib, temirdan yasalgan. Buni o'tin tiqib, o'tin ham yetmay qolib ko'mir hidi kelsa ham mayli deb shamollamasin bolalarim deb oyim ko'mirla yoqib shu yerda yashagan bitta xonada yotib olasiz. O't anaqa pechkani yoqib qolgan xonalarni isit bo'lmaydi, yo'q, imkoniyat yo'q. Mana shunaqalar yashaganmiz. Shu siz aytgan boya odam borib yirtuv tuflilarida menga yangi tufli olib berganlar, nimaga otilib bunaqa deganingizda. Mana odam shu bitonkani bo'yida Hasanboyda turamiz. Shu uyimizdan sal undan chiqsa bitonka azgina yursin. Shu bitonkani bo'yida qishda bitta popoyka oyog'idan rezinka kalish bor-u, anaqa qilingan. O'shani ichidan endi maxs kiyib olib, o'sha yerda popoykani kiyib, shapkani bostirib bozordan kartishka, sabzi olib kelib, shu yerda turib sotardilar. Son qopda olib kelib, kilolab, so'ng mashinalar to'xtaydi, 2 kilo kartishka beradi, 3 kilo kartishka beradi. Bitonkani o'zi yuzida shunda. Shunaqa qilib sotganlar, onam bog'chapa bo'lganlar. Dajani bolalardan ortib qolgan, kichkina o'sha bog'chaga boradigan bolalardan bugungi ovqati ortib qoladi-yu, ertaga qolsa achiydi. Shunaqalardan ham olib kelib bizga bergan paytlari bo'lganda, shunaqa darajada bo'lishgan. Lekin hech qachon birovni alda, birovni haqqini yeyishmagani uchun Allohga behisob shukr, bizga harom yedirishmagan. Unaqa bo'lmagan. Juda ham halol odam, hattoki o'sha juda halol bo'lishgani uchun ishdan ham ketib qolgan paytlari bo'lgan. U paytda esingizda bo'lsa, mebel zavod bitta bo'lardi O'zbekistonda. O'sha mebel zavodda ishlaganlar odam paytida. O'sha yerdan shunaqa halol bo'lishgani uchun chiqib ketganlar odam. Ano narsalar o'g'irliklar bo'lganda endi o'tta davlatda zavodi bo'lgan o'g'irliklar bo'lgan. O'sha o'g'irliklarga ko'z yumishlari kerak bo'lgan, qila olmaganlar uchun ketganlar ishdan. İşte. Shunaqa narsalar bo'lgan, tushunasizmi? Shunaqa juda ham onam qattiq qo'l bo'lganlar. Biz onamdan yemagan kaltagimiz bo'lmagan, juda qattiq qo'l bo'lganlar. Men bu haqida bir konsertda gapiraman. Onam xafa bo'lmaydilar. Onamni qul mehmonlar, singillarim, opalarim kelib qolsa uyda, esingizdami bizani mana bunaqa urgansiz, esingizdami? Voy, meni yaxshilik qilganimni ham eslaysanlarmi? Sallani kinolarga olib borganimni ham eslaysanlarmi? Deyuradilar-da. Yo, eslaymiz buni onam, просто ma'mula prikol. Hozir kulib eslaymiz-da, tushunasizmi? Lekin biz shunaqa edikki, onamizdan kalta yesak ham azgina adam bilan oyim tortishib qolishsa oyimni yonlarini olardik-da, qizig'i, tushunasizmi? Shunaqa edi-da. Shunaqa. Kerak bo'lganmikan o'sha paytda kalta? Juda kerak bo'lgan, okey. To'polonchi bo'lganmisizlar? Yo'q, qanaqa, hamma bola to'polon qiladi. Pulni qo'yib qo'ysa, kompyuter olaman, narsa olaman deb puldan o'g'irlab ko'radi. Hamma bolada bo'ladi bu narsa. 98% bolada bo'ladi bu narsa. Chunki endi u bola-ku.
ikkinchi qish qachon adeni cho'nchagidan yoki turgan joydan pul olmaydigan qilib qo'yganlarda urib onam. Tushunasizmi? Xo'p, Sadirlar o'zi ham mana shu yo'nalishni ishlatadim bolalarga. Yo'q, men qo'l ko'tarmayman. Endi qattiq baqir berishim mumkin. Ani juda g'alaba, hali kichkina bolalarim unaqa uradigan darajada. Xotinlar hal qiladi, o'z ayolingiz. Ayolim ham jay bilan qo'l ko'tarman, naprot ayolimga ko'pincha aytamanki, mana bugun ham daje aytdimki, "Voy, men bolaga qo'l ko'tarishimga majbur qilmagan. Men otasiman." Ona nimaga? Ona qo'l ko'tarsa ham ovqatini pishirib beradi, ovqatini yediradi. O'sha mehrini beradi-yu bolaga. O'shani bola his qiladi. Azgina jazo olsa ham, mayli qo'l ko'tarish shart emas, men qo'l ko'tarishga chaqirmoqchi emasman. Bizi ham qachon o'sha maktabga chiqishi boshlagandan keyin kaltay, ungacha bolaligim, poshshaligim, ungacha qo'l ko'tarib katta qilishga. O'sha o'sha sekin aqlini yig'gan paytdan o'sha azgina jazo olmasa bo'lmaydi. Tushunasizmi? Qaysidir ma'noda kimdir bugun ovqat yemaysan deb jazolaydi, kimdir boshqa, hamma har xil-ku endi. Onalar ko'proq jazo bergani yaxshi, chim, otalarga nisbatan. Chunki o'sha baribir ona mehrini beradi, bola shu narsani his qiladi, tushunib qoladi. Xo'p. Otangiz bozorlardan xarid qilib kelib, yo'l bo'yida sotganlari, onani bog'chada ishlaganlari paytida, davrida noixtiyoriy, balki ixtiyoriy kimlardir bolalaringdan qaytsin degan duolar bo'ladi-da. Bolalaringni rohatini ko'rgin degan duolar bo'ladi. Bugun chetdan turib Sadir o'zini ota-onasini kuzatsa, bolalaridan qayta olyaptimi shu narsalar? Endi kakda kakda, okey. Har doim ham bo'lmasligi mumkin. Men buni bilmayman, uni otam bilan onam biladi. O'zini majburiyatlarini qila olyaptimi Sadirlar? O'shani aytaman, men buni bilmayman-da. Balki ota-onam xohlagandek bo'la olmayotgandirman. Gaplashib turasiz ota-ona bilan o'tirib. Siz otangiz yoki onangiz sizga "O'g'limsan, men xohlagandek bo'lmayapsan" dedim. Men sendan mana qanday narsa kutuvdim. Xo'p, ota-onasi o'zlariki bo'lgan odam sifatida ota-onangiz nimadan xursand bo'ladi? Nimadan mazza qiladilar? O'zi meni ota-onam emas, libboy ota-onaga kichkina narsa qilsangiz ham xursand bo'lib ketaveradi. Tushunasiz-a? Oddiy misol uchun ona kelib quchoqlab, "Men sizni yaxshi ko'ramaningizni o'ziga qancha xursand bo'lishadi?" Qancha duo qilishadi. Kichkinagina sovg'acha ko'tarib kelsangiz etbetdan, yoki to'rtta non ko'tarib kelsangiz, yoki pul olib borib, ayollar, onalar pulni yaxshi ko'rishadi, bilasiz-ku. Ona men pul ro'zg'orga deb alohida ro'zg'orga berib, men pul o'zingizga deb turib. Misol uchun 1 million ro'zg'orga berib, 200 ming so'm o'zingizga deb beringda. Voy, duoni tegdi qolib ketasiz. Ilohim, ilohim, topganingga baraka bersin, ketdi duo qilib ketishadi-ku. Shunaqa-yu. Xo'p. Yana bitta savol mana shu mavzuga bog'liq. Karantin degan holatda juda ham ko'p janozalarga borishga to'g'ri keldi. Kimlardir dunyodan o'tganligini ko'rishga to'g'ri keldi. Bu narsa ham qanaqadir ta'sir qildimi munosabat o'zgarishiga ota-onaga nisbatan? Albatta, albatta. Endi kimga qanaqa ta'sir qilgan bilmayman, menga ishni ta'sir qildi. Men ham qo'rqdim. Men ota-onam odam qattiqroq kasal bo'ldilar ko'proq. Juda qo'rqdim. Ey xudo dedim. Chunki men orzuim bor, niyatim bor. Avval umraga, keyin hajga yuborish niyatim bor. Orzuim. Mana shundan oldin jonligini olmagan Xudo durasi so'radim. Shunaqa darajada ta'sir qildi. Chunki men o'zim odamni ukalar o'tib ketdi COVID-dan. Amakim. O'sha narsalar ta'sir qildi. O'ylab qoldim. Bo'lib qolasiz, o'zi azgina domlalarimiz ham hozir kundagilar aytishyapti, Abdulloh domla, Rustamjon domla. Ko'pchilik domlalar aytishyapti. Eshitsiz ma'ruzalarini ora-orada quloqingiz tushib qoladi, baribir chiqib qoladi, TikTokda, Instagramda chiqib qoladi, hech buni eshitib kuzatib yurmasangiz ham chiqib qolishadi baribir. Inson yotda menimcha adashmasam Abdulloh domlaning ma'ruzasidan edi. Inson yolg'iz qolsa tafakkur qiladi. Mana siz bilan gaplashib o'tiramiz, har xil mavzuda gaplashib ketaveramiz. Hozir to'xtang, zerikarli bo'yapti, hazil huzul qilaylik ham, o'tib ketaveramiz, tushunasizmi? Konsert mavzusiga o'tib ketib qolamiz. Lekin yolg'iz yursangiz, har xil narsani o'ylab ko'rasiz-da, tafakkur qilasiz. To'g'ri tushunyapti. Shunaqa narsalar bor-da. Men karantinda yaxshi bo'ldi, menga karantin yaxshi ta'sir qildi. Nabarot. Mana shunaqa deb bilaman. Uyda o'tirdim-da, men hech qayerga chiqqanim yo'q.
chiqib yuborganmi, yaxshi ta'sir qildi. Kitob o'qidim aka, ancha o'qib ketdim kitob o'qimaganimga. Karantinda o'tirib kitob o'qidim men. Nima karantingacha ham yo'q edi, Sadullarda paydo bo'ldi shu narsa. Kitob o'qishdan tashqari. Karantin sezdirdi Sadullarda shu. Suralar yodlash ko'paytirdi menzgina. Anchadan beri yodlamay qo'ygan edim. O'zi sura yodlashga ham men bir nimandir sabab chiqiladi-da xudoim. Bitta Muhammad Xolbos degan anaqa bor. Sheyx deyshadi uni chet elda. Adashmasam Avstraliyadami? Shunaqa, Sidneyda yashaydi u odam. Ma'ruzalarini eshitib turardim, muxlislik qilardim. O'sha odam aytib qoldiki, dedi, "Meni sizga o'sha savolni beraman. Siz oxirgi surani qachon yodlagansiz?" Men yodlagan oxirgi surangizni qachon yodlagansiz? Aniq 1-2 yildan oldin. Sizchi o'ke? Qachon yodlagansiz? Resurlarimiz o'tirishibdi, o'tolar. Oxirgi yodlagan surangizga necha yil bo'ldi? Yo'q, o'zingiz yodlagan, yod olgan surangiz. Yodladingiz. Sura yodladingiz. Sizga cho'ki? 1 yil men ko'rasizmi? 1 yil, 1 u aytayotdiki, savol beryotdiki, ular javob berib, kimdir 5 yil deyapti, kimdir 10 yil deyapti, kimdir 15 yil deyapti, tushunasizmi? Biz o'zimizni ham hozirgi kunda o'qiyapsiz-da, ungacha bo'lgan vaqtda orada necha yil? Yo'q, orada necha shu yoshligingizda bu vizdodingiz yodlatgan qulxonlar, xat alhamdulillah. O'shalarni bilgansiz, bo'ldi, ungacha sura yodlamagansiz. Shuncha yil mobandi nimaga deyapti shu so'z? Chunki biz Allohni yaxshi ko'rmaymiz deyapti. Oh. Sizga SMS kelsa deyapti Xali Muhammad Xolbos. Sevganingizdan deyapti. Sevib qoladi-yu, yoshlar sevib qoladigan payt bo'ladi. SMS kelsa yuragingiz qanaqa o'ynab ketadi. SMSingizga javob kelsa, siz sraz javob yozasiz unga deyapti. Alloh o'zini muhabbatidan SMS emas, senga butun boshli kitobni jo'natib qo'yibdi. Neujeli deyapti, 10 yil ichida kitobni ochib deyapti. Bir kichkina sura yoki bo'lmasam ikkita dona oyat yodlashga vaqting bo'lmadimi deyapti. Nahotki deyapti. O'sha narsa yomon ta'sir qilgan menga. Juda qattiq ta'sir qilgan. O'ylab qo'yganman deyman. Boy aytdim-ku, Alloh shunaqa yaratib qo'ygan, shunaqa yaxshi xotira berib qo'ygan menga. Bittada eslab qolaman, tez yodlab olaman. Tez xot anaqa. Ssenariyni ham misol uchun hozir 3 soatlik konsert bo'ladigan bo'lsa, bizda hammani har bitta gapi yodimda turadi, deyman. Tushunasizmi? Allohga behisob shukr. Xuddi shuning uchun bitta o'tirib, azgina aytdim-ku, yolg'iz qolsangiz tafakkur qilasizmi, mana shu narsalarni ko'rib, sura yodlashni ko'paytirdim o'ke. Shunaqa. Shu o'rgatildi, shu narsa odat tusiga kiradi. Karantin tarbiyasi qaysi tomonida bu yerda? Men albatta karantinda juda ham menga ta'sir qildi. Mana shu narsani ham Alloh balo sifatida menimcha bizga jo'natdimi degan fikrga ham boraman-da. Qarang, bu olbalo o'zingizni tushunchangizga bog'liq, dunyo qarashingizga bog'liq, tarbiyangizga bog'liq bo'lar ekan-da. Kimdir siqilib qolar ekan-da, yoki bo'lsam kimdir endi bo'sh, misol uchun mana shunaqa narsalarni o'ylab qolar ekan, kimdir endi bo'ldi, dam olar ekanmiz deb har kuni ichkiliga berlar. Chunki hammaning o'zini anaqasi bor-da, qabul qilib olish anaqa sistemasi bor hammaning o'zini. Qanaqa qabul qilib olish? Boshida men ham birinchi bir oylikda faqat kino ko'rmagan kino, men kino ko'rish yaxshi ko'raman. Hamma kinoni ko'rib bo'ldim bir oy ichida. Zirf ham ketdim kinodan. Oxiri keyin sekin to'xta, kitob o'qiylik dedim, sekin kitobni ochib. Shunaqa bo'ldi-da. Internetga deyarli kirmadim. Instagram, Telegram deyarli kirmadim shu karantinda. Bir qarab qo'yaman guruhpaga, bolalarga, qalaysizlar, kim qatda, nima qotdi, yozib qo'yasiz. Bo'ldi, yana tashab qo'yasiz. Instagramga-ku bir haftada bir marta nimadir video qo'yib qo'yaman, shtobani. Umuman yo'q qolmasin internetdan bo'lishi uchun. Matak juda zarar narsa, kerak emas narsalar internetlar o'zi aslida. Sadullar hozirgi taklifim yoki talabimni niyat sifatida qabul qilmasangiz, men yaxshi ko'rgan mavzu, men yaxshi ko'rgan insonlar yoki zotlar deyman, Alloh va payg'ambarimiz Muhammad mustofa sallallohu alayhi va sallam, undan keyingi o'rinda ota-ona. Shu nuqtai nazardan men bu taklif bermoqchiman sadullar. Hozir siz yolg'iz qolgan odam tafakkur qiladi deb yolg'iz qolishga keng imkoniyatlar bo'lib o'tdi. Karantin sabab va karantin bo'lmaganda ham sadullar o'ylaydigan yigit, o'zi o'ylaydi baribir. Mani
mana Xurshid Maqsudovni, Jamshid Maqsudovni bu yerda yo'q deb hisoblab, ota-onangizga nima gaplaringiz bor, aytishingiz kerak va xohlagansiz ayta olmagansiz. Shu murojaatni qilsangiz, toki boshqalarga ham ijobiy ta'sir bo'lsin. Ota-onangiz bilan ko'rib gaplashing. Juda ham yaxshi ko'raman. Ota-onam, otam, onam sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Men ko'p gapirganman. Balki sizlar kutganchalik ko'p gapirmagandirman. Bu ham meni bitta aybim budur. Sizlar xohlagandek o'g'il bo'la olmaganmandir. Bu sizlarga va Allohga ayon. Albatta ko'p qalbingizni ranjitgan paytlarim bo'lgan. Buni o'zim ham biladigan paytlarim bo'lgan. O'zim bilmay sizlarni qalbingizni ranjitib qo'ygan paytlarim bo'lgandir. Hammasi uchun birinchi navbatda kechirishingizni so'rayman. Menga bergan mehringizni, menga bergan bu nima deydi? Tarbiyalarni ajratgan men uchun shaxsan o'zim aka-uka opa-singillarimni aytmayman. O'zim uchun ajratgan vaqtingizni, ketkizgan asabingizni, o'tkizgan uyqusiz kechalaringizni men minnatdorchiligini ikkita umr yashasam ham ado qila olmayman deb hisoblayman. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Meni hali ham yaxshi ko'rib, hali ham duo qilib, xato qilganimda ham duo qilishinglarni. Shu o'g'limga insof bersin, shu o'g'lim nima deydi, yaxshi farzandlaringizni har doim duo qilishinglarni bilaman. Umringizlar uzoq bo'lsin. Inshaalloh o'sha o'zimni orzuim, niyatim hajga olib borish nasib qilsin. Ilohim. Ota-ona haqida nimadir aytib bera olasizmi? Nima? Sher mi, g'azal mi, monolog mi, mayli qatti nima. Men monolog aytganman, ota haqida aytganman. Eshitmaganlarga yangilik bo'lsa, eshitganlarga takrorlash. Yo'q, hozircha ana qimilik zeriktirib qo'yamiz. Tomoshabinlarni juda ham og'ir mavzularga o'tib ketib qoldik. O'zim ham hozir ta'sirlanib ketib qolaman. Yo'q, sadlar nimaga o'tayotganini aytib beraymi? 4-dan boshlab 13-gacha mavzular bo'ladi-da. Shuning uchun agar bo'lsa aytaman. Men har qanaqangi monolog, har qanaqangi she'rdan ba'bir o'sha hadis, Qur'on oyatlari kuchli hisoblanadi. Bo'lib unaqa bo'lsa ham. O'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'sha hadislari. Bo'yi ham aytdim-ku. Ota-onangizni rozi qilmasangiz, hech qachon jannatga xayol ham qilmang. Degan narsa hattoki aytganlarki o'sha ota-onasi yomon odamlar bo'ladi-yu baribir ham ota-onam bilan nima deydi rodstvennikov не выбирает deydi ruslar yomon odam bo'lsa ham unga yomon muomala qilish mumkin emas ekanda qarang boshqa dinda bo'lsa ham hattoki ota-ona ota-ona haqida. Men monolog aytgim kelmayapti hozir to'g'risi yoki she'r aytgim kelmayapti. She'r ham bor, onalar haqida, ayollar haqida yoki masalan ota haqida, o'sha ota kim degan boyiga aytgan tuflini aytganingizda birinchi o'sha narsa esimga keldi. Ota kim o'zi degan savol bor-da. Ota o'sha o'rtoqlarini oldida girdayib birortasi unga qattiq gapirishiga yoki uni kamsitishiga yo'l qo'ymaydigan inson uyiga kelganda eshik bo'lib sizni mindirib belida o'ynatib yurgan bu ota bo'ladi. O'zi hammadan qarz bo'lsa ham siz tug'ilganingizda o'g'il ko'rdim deb qo'y so'yib osh bergan inson bo'ladi ota. Xuddi siz aytgandek yangi tuflida mazza qilib to'y-poyda etbetda o'ynab yurganimizda o'zini yirtuv tufligidan uyalib to'yga bora olmagan odam bo'ladi ota. Shunaqa bo'ladi ota. Ota shunaqa bo'ladi. Ota-onangizga bo'lgan niyat, orzularni chin ko'ngildan aytaman. Tomosha qilib turganlardan ham iltimos qilgan bo'lardim. Sadlarni duo qilinglar ota-onasini o'sha manzillarga olib borsin ilohim. Chin ko'ngildan tilayman ilohim. Keyingi savolim bugun jamiyatda yashovchi va bugungi jamiyatni biluvchi odam sifatida O'zbekiston Respublikasining fuqarosi sifatida javob berishni xohlagan bo'lardim. Qonun odamlarnimi, odamlar qonunnimi, qaysi biri boshqargani ma'qulroq? U ikkalasi ham to'g'ri keladi-da, mantiqan o'ylab qarasangiz. Yo'q, asosiy birinchi va ikkinchi o'ringa qo'yganda-chi?
Yo, endi ba'zi bir qonun bo'lmasa, odamlar quyushqondan chiqib ketadi, aka. Demak, hammasi qonunga borib taqaladi. Qonun odamlarni boshqargan. Albatta, albatta. Boshqachasi iloj yo'q. Aksincha bo'lsa korrupsiya bo'lib ketadi butun dunyoga. Demak, hozir bor narsa avjiga chiqib ketadi. Albatta. Eng katta xato uchun Sa'dulla Fathullayev tomon to'laganmi? Xatosi uchun o'zini. Tomon to'laganman deb hisoblamayman. Men juda katta xato qilganman, juda inson ba'zi bir insonlarning qalbiga juda ham qattiq azob berganman. Bu narsa uchun albatta insonlar ko'radimi, bilmadim, yo'qmi yoki ularga yetkazib chiqadimi, yo'qmi albatta men uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Nima deydi? İnsonlar kechiradimi yo'qmi bilmadim. Bu borada Allohdan ham albatta tavba qilamiz, gunohlarimiz, xatolarimizga. Tomonini to'laganman deb hisoblamayman. Ilohim to'lamaylik. Uni tovoni og'ir bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shunaqa og'ir xatolar ham bo'lgan. Bo'lgan. Aytsa bo'ladigan mavzumi yo'qmi? Yo'q. Bo'lmaydi, xo'p. Keyingi savolga o'taraman. Bemalol. Vaqt odamdan yoki odamdan vaqt tezroq yuradi. Qaysi biri yurgani ma'qulroq, tezroq? Odam tezroq yuradi vaqtdan. Vaqt qiyomatgacha davom etadi. Siz qiyomatgacha yashamaysiz. Bugun qanaqa ketyapti? Odamlar tezroqmi, vaqt tezroq? Albatta, albatta. Bizga shunaqa ko'rinadi, vaqt tezga o'xshab ko'rinadi. O'zimiz tezmiz. Shoshamiz pastda, ya'ni oddiy svetoforda turing siz. Fa fi fi ko'ribchi, men bir xilda haqqa shosha. Men o'zim ham tez yuraman. Radar kelib, uyimga kelib, radarlar bilan yaqin oshna bo'lib ketdik. Biz choyxonalar qilib turamiz radar bilan. Hali ishtirob to'lagani borgandik, gayilar hammasi tanishadi o'sha mali, men ularni taniyman o'sha. Yusbek aka, Qodir aka qalay sizlar bo'lib qoladi. Tez yuraman, lekin sabrsizlik uchun emas. To'y sabrsizman men ham, qanaqa? Ano sekin 50 40 qil yura olmadim. Yurib ko'rdim. Ya'ni yuragim siqilib ketar ekan. O'sha ma'noda qolgan insonlar ham shunaqa ko'pchilikda, daraj o'sha 100% deb qarasiz, 70-80% insonlar baribir besabr bo'lib ketadi, borgan sari besabr bo'lib ketadi. Umr qisqaga o'xshab ko'rinib ketyaptimi, balkim bilmadim. Sa'dulla Fathullayevni yer ustidagi tanishlari ko'pmi, yer ostidagimi? Yer ustidagi albatta. Demak, uni tanishlari ko'proq yer ustida. Albatta. Boyib ketsang ham, tushkunlikka tushsang ham qabristonga bor deyishadi. Nega degan savol tug'ilganda men o'zim uchun javob topdim-da. Qanaqaki o'sha yerda zahligi, o'sha yerda qanaqadir hidi, o'sha har bir dongalak ustida odamlar yotganligi, bugun ulardan ko'ra o'sha tashvish bilandir yoki xursandchilik bilandir imkoniyatimiz bizniki ko'proqligi bosar, bilmadim nima bosadi, shunaqa deyishadi. Lekin yana bir marta aytaman, talak sifatida qabul qilmaysiz. Men o'zim uchun pozitsiyani tanlab bo'lganman. Men o'zim uchun manzil tanlab bo'lganman. Lekin Xudo menga buni nasib etadimi yo'q, men bilmayman. Lekin boshqa chora variant aytmoqchiman. Sa'dulla dunyodan o'tadigan bo'lsa, oxirida nima so'zi aytib o'tish xohlaydi? Kalima La ilahe illallah. Qay holatda? Xohlardimki, aqlda bo'lishi bo'ldi, boshqa. Boshqasi Allohga ayon, Alloh xohlagancha joningizni oladi, xohlagan narsasini sabab qiladi. Aqlimni olmasa bo'ldi. Menga shu aqlda va kalima bo'lishini. Albatta, iymon bilan aqlda. Aqlsiz bo'lsangiz kalima keltirmaysiz avtomatikki. Bilmaysizmi, uni Alloh biladi. Shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunaqa so'ragan ekanlar. Aqli o'xshim joyidaligida jonim bo'lgan. Ammo aytganingiz niyatingiz o'ziga hamroq bo'lsin. Yakuniy savol sifatida men tuzgan savollar ichida shu savolni bermoqchiman. Faqat iltimos qilgan bo'lardim Sa'dulla rostini javob berishligini. Insonning shaxsiy hududlari bo'ladi. Shaxsiy hududlari bo'ladi, chegaralangan, o'zi uchun qo'ygan chegara bo'ladi, lekin u hududga uning kirita oladigan insonlari ham bo'ladi. Dizayn jamoasida aynan Sa'dulla Fathullayevni shu darajada yaqin olib sirlashadigan
dostu ki sırdaşı var mı yok mu? Yok ki dizayn cemaası da emastır o dostu. Şu derecede yakın olup şahsi insanlarla hem ortaklaşalı diye. Değerli hammali gibi lan şuna kadar. Dukabül bilenem, Abdurrahman bilenem, Dışıteken bilenem. Farkı yok. Ozi aslida men juda ham shaxsiy masalamni hech kim bilan hech qanaqa o'rtog'im bilan muhokama juda ham shaxsiy bo'lsa muhokama qilmayman. Misol uchun oilangizning ichidagi narsalarni men hech kimga muhokama qilmayman. Eng yaqin o'rtog'im bo'lishdan qat'i nazar. Ungacha bo'lgan darajadagilarni hammaligi bilan shu dizayn jamoasidagilar bilan bemalol sirlasha olaman. Bitta qo'shimcha so'z bor, o'shani qo'shsak o'sha jamoadami, jamoadan emasmi? Çin dostu dizaynda mı yoki boshqa joyda bormi? Boshqa joyda ham bor qarang. Ular bilan bir xil ko'radigan o'zi eng yaqinlarim mana shu dizayn jamoasi bo'lsa, bu yoqda mana keyin yana bitta ikkita o'rtoqlarim bor, Davron degan o'rtog'im bor. Boshqa bor o'rtoqlarim bor. Ularning ichida eng chini menmi deya olmaymanda, hammaligini birdek ko'raman shunaqa. Rahmat kattakon, men muxlislarga savol yo'llang deb qo'yganmiz. O'shanga o'tmoqchiman. O'tishdan avval bir narsa aytaman. Bitta yaxshi latifa sifat narsa aytib bersiz tayyorlanganimcha va konsert dasturi haqida qisqacha ma'lumot ham berib o'tsangiz. Kunlari nimalar? Ha, 4-dekabrdan 13-dekabrgacha o'rtoqlar bu video qo'yilganda konsertimiz boshlangan bo'lar ekan. Hammalarni taklif qilamiz. Hali ham bilet olmaganlar bo'lsa, kelsanglar, hech bo'lmasa qo'ldan bilet olib kirasizlar. Endi kassada tugagan bo'lsa. Yo, endi demak, o'sha konsert o'rtalarida bo'lar ekan meniki. Biletlar qolmagan bo'ladi menimcha, yana xudo biladi, avvalo xudo. Kelinglar, xullas zo'r mavzu bo'yapti. Bu yil juda ham boshqacha konsert bo'yapti o'rtoqlar. Umuman oldingi dizayn jamoasining chiqishlaridan farq qiladigan darajada bu boshqacha. Chotki TV kanali Yakimaki loyihasi mehmonimiz dizayn jamoasining a'zosi Sardulla Fatxullayev. Suratga olayotgan manzilimiz Bashkent restorani. Biz suratni qo'yib, savol yo'lling deganmiz va savollar kelgan. Hamma savolni beramiz deb imkoniyat qadar savollarni beramiz. Qisqa lo'nda tez-tez javob beradilar mana shu kamera siz uchun. Ko'rsatuvimiz hamkori Bashkent restorani. Bu nima deyotganlarga bu oilaviy taomgoh. Eng mazzali taomlar aynan siz uchun. Tashrif sizdan, xizmat Bashkent restoranida. Abdurahmon Abdumajidov savol beradi. Chotki TV'ga omad. Sadulla aka, nega Abdurahmon aka konsertlarda yakka chiqish qilmaydi? O'zi uvering bo'lsa qiladi-yu hamma. O'zidan so'raganmiz, "Ey, men unaqacha uvering emasman, bu narsa menda bu o'xshashiga" degan. Shu bilan keyin yopilgan mavzu. Lambas deb yozilgan ikkosida. Assalomu alaykum, Chotki TV ijodkorlari, ishlariga omad. Mani savolim, dizayn jamoasi hazillari qachon beldan tepaga chiqadi? Xudo xolasi, sizning xayollaringiz beldan tepaga chiqqanda, o'shanda bizlarni hazillar ham beldan tepaga chiqqan bo'ladi. Rahmatullayev savol beradi. Assalomu alaykum, Chotki TV ijodkorlari, Sadullakaga savolim, dachadagi anekdotlardan keyin sizga to'liq to'siq qo'yishdimi? Eslatganim uchun uzr, dizaynga rahmat. Qo'yishgan. Zafretik kıtkışken mi sen? Sadırla anadolu için dizaynı çıkan. Ben düşünün ki vaziyet bugün. Vaziyet bugün. Kegen kudu alışkı bir akşı bu kettir. Hamması elinde bu narsara şu payetle dedi. O payetle cevap uzman var. Dedim bu. Akıllı bir olamaz idim. Esleşen falan. Abbas 008 Assalomu alaykum, savolim Savdulla aka, assalomu alaykum. Chaqiradik, zapisingiz qaysi tarqatib yuborgan? O'kimi deb aytgan joyda tarqatib yuborishingiz. U titlar bilan aloqamiz bor endi. Akbar aka, assalomu alaykum, Savdulla aka savolim. Dizayn jamoas konsertdan keyin XX degan sahnani bekor qo'yamiz, qo'ymasak bo'lar ekan degan savol bo'lganmi, deyaptilar. Degan paytimda Bashkent restoranining aynan xizmatchisi Dilmuroddan mehmon uchun maxsus taomlar. Bashkent restorani, o'rtoqlar. 72 marta yetdilar uje Bashkent restoranida. 73-74-larim mandan Bashkent restoranidan kelinglar.
Şuna İbn Sina'da. Allah'a da sadrılıyor. Kanser dastur o'tgandan keyin dizayn jamoasiga xey mana shu sahnani bekor qilganmiz degan holat bo'lgan. Bo'lgan qanaqa ma'noda men aytganman qo'ymaylik shu sahnani deb, lekin qo'yganmiz. Abdulloh Khan. Endi dizayni 2021-yildagi kanser dastur qachon chiqadi? Yozga yaqinmi yo maydami? Yozga yaqinmi yo moy oxirlaridami? Yo'q, mana yozga yaqinmi maydami? Sizdan 3 oy oldimmi? Nima deysiz shunga? Yo'q, kulla isigandami degan har bir savollar, variantlar har bir-biriga o'xshash degan. Yo'q. Unisini faqat bizga bog'liq emas, o'rtoqlar. Nimagadir hamma atidan ushab yuradi, anaqani deyshadi. Biz montaj tayyor bo'lgandan keyin qulay bir cheslarni tanlaymiz, xolos, tushunasizlarmi? To'xta 3 oy tursin, to'xta 5 oy bizga qiziq yo'q, 5 oy 6 oy turganmi. Montajni o'zi kamida 2 oy cho'ziladi. Eng kamida. U aniq qisqa bo'lganda, biz o'tgan safargi anaqamizani ham montajni qilib bo'lishi bilan bir haftadan keyin qo'yganmiz. Hozirgi savol berayotgan odamga yashil qizimmi, qiz qizimmi bilmadim. Husniddin Xo'jaboyev 2019 yil konsertda Dilshoddagi fokusni rol o'ynaganlar. Bitta qiz deb shkafga tiqqanlardi, keyin ikkita qiz qilganlar yashikka duotdilar. O'shanda oldindan bitta qizni tiqishdan oldin yana bitta qiz tiqib qo'yilgan bo'ldi. Yo'q, bu sehr. Sehr mavjud o'rtada. Ahmad Abdullayev, assalomu alaykum, cho'tki tovaga omad, Sadullakiga savolim. Labbay rais filmi 2-chi qismi ishlari boshlandimi? Yo'q, hali ish boshlanmagan. Ssenariy ham hali yozilmadi, lekin g'oyasi bor. Hozir aytib bera olmayman, nima g'oyaligini. G'oyasi bor. O'sha g'oya bo'yicha xudo xolasa ssenariy yozsak, bu yil menimcha shuni harakatini qilib olsak kerak. Menimcha. Rahmat kattakon Sadullar. Ota-onangizga rahmat deyishlikni eshitish ularga nasib etsin. Farzandlar uchun rahmat sizlarga. Savollarga vaqt ajratgan, konsertdan vaqt ajratgan uchun kattakon rahmat. Konsert dasturi xalqimiz yuziga tabassum yuritishda ham fayz ilohi bersin. Eng yuksak, eng chiroyli konsert dasturlaridan bo'lishga tilakdosh bo'lamiz. Va ko'rsatuvni yakunlashdan oldin doimiy beradigan savollarimiz bor. Ana shu savollarni berib yakunlamoqchiman. Ya'ni bugun sizga berilgan savollar ichida eng go'zal va maqbul kelgan savol qaysi savol? Ota-ona haqidagi savol ko'proq yoqdi. Xalqqa og'irroq bo'lgan savol. Shu afsuslanish haqidagi. Bundan sonra esimga tushib olib qo'yishni maslahat. 4-dan boshlab beriladigan konsertni dizayn jamoasi a'zosi Sadullo Fatxullayev bo'ldi. Marhamat qilinglar, konsertga kelinglar, vaqtingizni yaxshi narsaga, pulingizni yaxshi narsaga sarflanglar. Ismim Abduvosit, kanal nomi Cho'tka TV, surat olayotgan manzilimiz Bashkent restorani. Kelasi safar assalomu alaykum deb ko'rish nasib qilsa, sog' salomat bo'linglar.